Bo'ldimi? Tugandi trenirovka? Qayerga ketyapmiz? Oz. Ha? Tayyormisan osh yeyishga? Qancha yeysan o'zi? Qancha u? 5. 5 kilo osh yeysan. Ha? Yeyolmaysan-ku 5 kilo. Yevoraman dechi? Yeya olasan, ha? Qaytmaysan oshdan, to'g'rimi? Ay, молодец. Ketdikmi? Ketdik unda. Ha? Eshikni yopmaymizmi? Yopamizmi? Ha, bo'ldi, yopib qo'yamiz. Hech kim kirmasa kerak, to'g'rimi? Yo qarab turasan, men oshga borib kelaman. Ketasan-a men bilan, a? Ketdik. Odilbek, osh yoqdimi ukam? Ol bunday. Yoqimli ishtaha. Qani? Salat bilan ye, xo'pmi? Issiqmikan? Ehtiyot bo'l.